Salom azizlar. Bu arada qisqagina qilib takrorlash qilishga harakat qilaman. Nimani takrorlash qilaman? Shu yerda esingizda bo'lsa, virtual boxni Windows operatsion tizimida o'rnatgan edinglar. Agar Mac operatsion tizimida bo'lmasangiz albatta va virtual boxni ichidan ishlatayotgan bo'lishingiz kerak edi sizlar. Agar to'g'ridan-to'g'ri tizimda install qilmagan bo'lsangiz. Agar to'g'ridan-to'g'ri tizimda install qilgan bo'lsangiz, menga o'xshab ishlatishingiz kerak. Agar bo'lmasa, shu virtual boxni ichidan ishlatishingiz kerak va men bundan keyin ko'rsatadigan komandlarni sudo qo'shimchasi orqali qilishingiz kerak. Demak, bularni qisqa qilib tushuntirishga harakat qilaman VPN bog'lanish nimasida darsida. Demak, birinchi navbatda brauzerimizni ochamiz, internetga bog'langanmiz albatta. Nima qilamiz? VPN qidirishga harakat qilamiz. Free Open VPN qidirishga harakat qilamiz va sizlarga nimada ba'zi bir saytlar bloklangani uchun men sizlarga to'g'ridan-to'g'ri bitta saytni ko'rsatishga harakat qilaman. Bu saytning ismi freeopenvpn.org. Tushundinglar? freeopenvpn.org shoda ko'rganingizda va undan keyin shu sayt sizlarning qarshingizga chiqadi va bu saytni olib bemalol foydalanishingiz mumkin. Shu yerda e'tibor qiling, VPNlar bor va qaysi davlatga tegishli ekanliklari bor. Misol tariqasida shu yerda onlaylar ishlaydi, bu offline modga o'tganlar, ya'ni ishlamaydiganlar shu rezervat xotircha band. Tushundinglar? Biz ishlatishimiz kerak. Misol uchun C#nikini ishlatsak bo'ladi, ya'ni United States'nikini ishlatsak bo'ladi. Получить доступ-ga bosganingizdan keyin sizlarni oldingizga oyna chiqib keladi va oynani oldida e'tibor qilinglar, shu skachat degan joy chiqadi o'rtasida, to'g'rirog'i UDP va TCP tarmoqlari bor. UDP va TCP ga biz bo'limlarimizda oxirroqda to'xtalamiz. Hozircha shunchaki TCP ni download qilishingizni bilsangiz bo'lgani. TCP ga bosdim va ko'rganingizdek menga download qilib berdi. Ya'ni pastdan skachat bo'ldi. Agar Firefox'dan skachat qilgan bo'lsangiz, shu yerdan ko'rgan bo'lardingiz. Men buni shu desktop ga tashlab olaman. Misol tariqasida desktop ga tashlab olish uchun shunda olib, kelmasa uchun sakin kichraytiraylik. Shunga tashlamoqchiman. Bir daqiqa. Aldım. Shunchaki tashladim. Sizlar download sichiga kirsanglar ham bo'ladi, farq yo'q hech qanaqasiga. Demak, buni ochganingizdan keyin e'tibor qilinglar, shu yerda nima ketdi? USA Free Open VPN TCP va formati OVPN. Open VPN, tushundinglarmi? Open Virtual Private Network, ya'ni qisqartma bo'lmagan holati. Men bu faylni endi ishlatishim kerak. Shu mana VPNim. Ya'ni Linux operatsion tizimida VPNga to'g'ridan-to'g'ri bog'lana olmaymiz. Bog'lana olamiz albatta ba'zi bir dasturlar orqali, lekin biz uni tanlamaymiz. Biz OVPNlardan, ya'ni free OV. Buni albatta premium holatlari ham bor. Misol tariqasida Turbo VPN deki yoki bo'lmasa, yana bir dunyo VPNlar bor. Ularni Open VPN ni olishingiz mumkin. Ya'ni ular premium pul to'lab ishlatishingiz kerak. Username va password beradi. Ular orqali ishlatsangiz bo'ladi, lekin biz hozir shuni ishlatsak bo'ladi. Va shu saytni yopmaganinglar ma'qul edi. Men boyagina chiqib ketgan saytimni boshqatdan ochaman, chunki biz username va password olib ishlatishimiz kerak edi. Ya'ni boshqatdan получить доступ'ga bosdim, e'tibor qilinglar. Pastroqqa tushganimda shu yerda e'tibor qilinglar. Menga nima bergan? Shu yerda email pulz va til berilgan. Free Open VPN. Mani username'im va parolim, passwordim 622 643 853 va bu har soatda o'zgaradi. Ya'ni shu vaqtda 15:26 vaqtiga borgandan keyin aytib yubormaysizlar. Moskovskiy vremya degan, ya'ni Moskva vaqtida ekan xullas, shu vaqtda 7 soatdan keyin o'zgartirar ekan passwordini. Tushundinglarmi? Va 7 soatdan keyin yana ishlatmoqchi bo'lsangiz, sizlar shu yerdan kelib passwordini ko'rishingiz kerak ekan va passwordda copy protection qo'yilgan. Ya'ni sizlar buni kopirovat qila olmaysizlar. Rasm holatida kelgan, xuddi captchaga o'xshab, sizlar buni yozishingiz kerak. Men nima qilaman? Terminalimni ochdim. Uzr. Bu kelasi darsimiz. Terminalimizni ochamiz birinchi navbatda. Terminalimizni ochdim va qayoqqa download qilgan bo'lsangizlar, sizlar katta ehtimol bilan disk downloadga bo'lish kerak. Nima qilasizlar? CD download qilsa enter deb bosasizlar. Lekin menda unaqa emas. Menda CD desktop bo'ladi, chunki men uni rabochiy stolimga ko'chirdim. Qaranglar, USA Free Open VPN chiqib keldi va buni kopiya qilishim mumkin. Ana undan keyin Open VPN degan bizani Linux operatsion tizimida default tarzda, ya'ni odatiy tarzda install qilingan, ya'ni o'rnatilgan dasturimiz bor OpenVPN degan va shu orqali biz bu VPN ni ishga tushiramiz. Undan keyin keldim, tashladim. E'tibor qiling, shuni oldim, bu yoqqa tashladim. Tushundinglarmi? Ismini olib tashladim. Enter tugmasini bosganingizdan keyin sizlarga username so'raydi va username mana Free Open VPN. Albatta sizlar bu saytdan emas, boshqa saytdan ham foydalanishingiz mumkin bemalol, lekin men sizlarga shu saytda ko'rsatmoqchiman. Keldim bu yoqda. Username'ni kiritdi, Free Open VPN dedim. Ya'ni username'im Free Open VPN, to'g'ri yozsak albatta Free Open VPN dedim. Va undan keyin password kiritdi. Passwordini yozamiz. Sunsal teparoq ko'taray, password pastdan ko'rinib tursin. Passwordimiz ko'rinmaydi bu yoqda, tushundinglarmi? Qaranglar, 600 ko'rdinglarmi, yulduz holatida ko'rindi. 622 643
va 5853 853 albatta sizlar aytganimdek boshqa saytdan foydalanishingiz mumkin. Yaxshiroq sayt topsangiz o'shandan foydalaninglar. Enter tugmasini bosdim va kutib turamiz. Ko'rganingizdek bog'lanishga harakat qilyapti. Va kattaroq qilib ko'rsatay buni. Kattaroq qildim va ko'rganingizdek shu yozuv chiqqandan keyin, ya'ni initialization sequence completed degan yozuv ko'rganingizdan keyin VPN bog'langanini bilsangiz bo'ladi. Tushundinglarmi? Initialization sequence completed degan yozuv chiqdi, menda xunuk chiqdi, lekin e'tibor qilmanglar, salgina boshqacharoq qilib chiqarishim mumkin edi. Shu yozuv chiqqandan keyin VPN bog'langanini bilsangiz bo'ladi va shu yozuv yo'qolib qolsa, VPN dan uzilganini bilsangiz bo'ladi. Tushundinglarmi? Shu yozuv chiqdimi, demak biz VPN ga bog'lanibmiz. Endi tekshirib ko'rish uchun birinchi navbatda brauzerdan chiqib ketishimiz kerak. Tushundinglarmi? Qarang, brauzerdan chiqib ketdim. Yana boshqatdan brauzerda ochishim kerak VPN ishlaganini bilish uchun. VPN ni ochdim. Uzr, brauzerimni ochdim. Va bu yerdan kelib yozishim mumkin. What is my IP address dedim. Ya'ni mana IP adresim qayerda dedim. Tushundinglarmi? Qaranglar, mana IP adresim 79.141.160.49 deb ko'rsatdi. Bu mana o'zimning IP adresim emas. Tushundinglarmi? Bu hozirgina VPN ga ulangan serverimizning IP adresi. Tushundinglarmi? Bu yerdan kelib what my IP address.com ga kirdim misol tariqasida. Va ko'rishingiz mumkin, kattaroq qilib ko'rsatsam albatta. Shu yerda ko'rishingiz mumkin. Men hozir mana VPNim Chicago'da, Illinois shtatida, United States'da, ya'ni Amerikada Illinois shtatida, Chicago shahridaman. Tushundinglarmi? Va mana IP adresim 79.141.160.49. Tushundinglarmi? Lekin sizlar agar odatiy tarzda, ya'ni shunda ham VPN ga ulanmagan holatda what's my IP address deb yozsangizlar, o'zingizlarni IP adresingizni chiqarib beradi. Albatta men ko'rsatmayman IP adresimni xavfsizlik nuqtai nazaridan. Lekin sizlar ko'rishingiz mumkin o'zingizlarni IP adresingizni. Hozir men VPN ga bog'langanimni isbotlab ko'rsatib berish maqsadida, VPN ga ulanganimni isbotlab ko'rsatib berish maqsadida sizlarga what's my IP address deb ko'rsatib berdim va ko'rganingizdek bizga IP adresimizni Chicago'da deb ko'rsatdi. VPN ga bog'lanish Linux operatsion tizimida eng oson usuli shulardan iborat edi.